Hormansizmi? Assalomu alaykum. Sarvar akam Zarbdordan, mana Zarbdor ham bizga qo'shildi. Butun O'zbekiston, mana butun O'zbekiston. Gap bo'lishi mumkin emas. Samarqand, Buxoro, Navoiy, hamma mana shu Ozodbeklarni, Zoirokomlarni uyini bitishini tarafdori bo'lyapti. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan barcha mehrli insonlarni hammasiga rahmat deb qolamiz. Bu akamiz натяжной потолок qiladi. Mana shu qurilayotgan, jannatdan bir qasr deb qurilayotgan uyimizni потолок larini qilib beraman deyapti. Shundaymi? Duo qilib qo'yasizlar akamizni. Kimga натяжной потолок xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, akamning nomerlarini pastga qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q, rahmat boringizga uchun. Mana boshidan beri biz bilan birga bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab turgan barchaga katta rahmat. Ozmi, ko'pmi, masalan, Shoir opamni o'zlarini kartalarini qo'yapmiz. Kimdir 50 ming, kimdir 100 ming, kimdir 200 ming ehsonliklarni tashlab beryapti. O'sha ehsonliklaringiz joy-joyida ishlatilyapti. Borlaringizga ham shukur, rahmat sizlarga.